Assalomu alaykum hammaga. Mansard tomimiz originali bitdi, xudo xolasa. Bir qator obzorini qilib beraman. G'isht tulponlarga e'tibor bermaysizlar. Burchakka qo'ygan strapilar uzunligi 5 metrdan oshib ketgani uchun baquvvatroq yog'och qo'yib, ustiga ozgina pana qo'yib qo'ydik. 13-14 mansarda tomimiz. Bu yerda straplalarimiz bu to'singa tushgani uchun qishda qor yog'sa belayib olmasligi uchun tagdan yana bir qator to'sin qo'yib bir-biriga ferma qilib qo'ydim. Xudo xolasa har qancha qorda ko'taradi inshaalloh. Fermamiz bo'yi 50 sm bo'lgan. Eni 30. 8 ga 8 profildan qalinidan stoyka qilib qo'yganmiz. E'tibor berasizlar. Juda baquvvat. Eng past joyimiz hozirning bo'yi 280 bo'ldi. Baland joyimiz 330 bo'ldi. E'tibor beringlar. Bundan da qiziq videolarni qo'yib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Foydali videolarni qo'yib boramiz.